Salom hurmatli tomoshabinlar. Bugungi roligimiz orqali e'tiboringizga xalqimizning sevimli san'atkorlaridan biri, aktyor Matёкуб Матчоновning hayoti va ijodiga oid ma'lumotlarini havola etamiz. Aktyor Matёкуб Матчонов 1956-yilning 21-sentyabrida Toshkent shahrida tug'ilgan. Oilasida 6 o'g'ilning biri bo'lgan Matёкуб Матчонов aka-ukalari kabi yoshligidan sport bilan shug'ullangan. Aktyorning ukalari o'z vaqtida tanilgan bokschilar bo'lib, ulardan biri Hokim Matchonov bo'ladi. U hozirgi kunda O'zbekiston ekspeditorlar uyushmasida rahbarlik qiladi. Matёкуб Матчонов garchi bolaligidan sport bilan shug'ullangan bo'lsa-da, san'at sohasiga bo'lgan qiziqishi tufayli o'rta maktabni tamomlagach, Toshkent teatr va rassomchilik oliygohida tahsil olgan. Ushbu oliygohda u Hoshim Arslonov va Mahmud Ismoilov kabi xalqimizga yaxshi tanish bo'lgan san'atkorlar bilan bir kursda ta'lim olgan. Oliygohdagi o'qishni tamomlab, faoliyatini Yosh gvardiya, ya'ni hozirgi O'zbekiston davlat drama teatrida boshlagan. Aktyor ushbu teatrda 40 yildan oshiq ishlab, o'nlab spektakllarda o'ziga xos obrazlar yaratgan. Matёкуб Матчонов tomoshabinlarga asosan kinodagi rollari bilan tanilgan bo'lib, birinchi marta Dahoning yoshligi nomli filmda suratga tushgan. U bozor ko'rmagan yigit video filmidagi rolidan keyin komik aktyor sifatida muxlislarning e'tiborini qozongan. Qarag'anda qaydasan yo'lga ravona bo'ldik. Turkistondan o'tdik, Qizilordan o'tdik, chu tomonga burilganda bitta post keldi. Xufton vaqti borov, tepada oy, o'tda qistigan boshlab yotibdi. Ha, yaqin borimda qarasam shular bomba oldida bitta turibdi. Postin kiya qo'lida miltiqmi, bir balosi ham bor. Aktyor bugungacha Alif Laylo yoki Makkora, Shaytanat, Ulfatlar, Tilim qursin va Sotqin kabi bizga tanish o'nlab filmlarda ishtirok etgan. Matёкуб Матчонов san'at sohasidagi o'zining ko'p yillik faoliyati orqali O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist unvoni va do'stlik ordeni bilan taqdirlangan. Matёкуб Матчонов 2016-yilda hayotida sodir bo'lgan ko'ngilsizlik tufayli san'at sohasidan biroz uzoqda bo'ldi. U shu yili tushunarsiz ayblovlar bilan hibsga olinib, 4 oy qamoqxonada o'tirdi. Qamoqxonadan chiqqach, yaqinlari va hamkasblari ko'magi bilan san'at sohasidagi faoliyatini yana davom ettirdi. Bugungi kunda Matёкуб Матчонов 3 farzand va 11 nafar nabiraning otasi. U 2018-yildan buyon O'zbekiston kino arboblar ijodiy uyushmasi rahbari sifatida faoliyat yuritib kelmoqda. Roligimiz yakunida ushbu san'atkorimizga uzoq umr va mustahkam sog'liq, kelgusidagi ishlarida esa ulkan muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Aziz tomoshabinlar, ushbu rolik sizga yoqqan bo'lsa, like orqali baho berib, fikrlaringizni izohlarda yozib qoldirishni unutmang.